Barchaga aziz obunachilar, aziz hamyurtlar, kimga shunday tandirlar kerak bo'lsa, hoziroq bizga murojaat qiling. Novvoylar uchun, somsa uchun, nonlar uchun любой joyga O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz bor. Любой joyga yetib beramiz. Доставка xizmatimiz bor 100%. Restoraningiz uchun milliyligimizni bildirib turadigan kulolchilik buyumlari, oftobachalar, keyin suv solib qo'yish uchun xumlar va ko'zalar, sho'rva solib qo'yadigan ko'zalar, shunga o'xshab hoziroq murojaat qiling. Любой joyga eltib beramiz. Telefon raqamlarimiz yozib oling: 88 703 66 00. Любой joyga yetkazib berish xizmatimiz bor. Qo'ng'iroq qiling, yetkazib beramiz. Давай.